Hammaga assalomu alaykum, bolalar, yaxshimisizlar? Bugun yana balansimizni 10 000 so'mga to'ldirib oldik. Endi o'shanga hozir open case qilib tayyorlaymiz. Kechagi mana shu Megumi Fujirikomi, o'sha zo'r case ekan. Kecha chotki berdi jigarlar. Qani, shuni ochib ko'ramiz. Bismillah. Давай. Balansimiz ko'p emas. Shuning uchun o O, хорош. Мужик. Yaxshi. Да, bismillah, yana bitta ochaylik, chiqamiz keyin. Nima баг bo'lyapti bu? Nima hech nimasi yo'q? Nima hech nima ko'rmayapti jigarlar? Voy, хорош. Hop. Чётки plyus berdi, a, jigarlar. 71 ga chiqib ketdi. Arzonni sotib turaylik, 36 qolib tursin paket. Hozir yana o'sha keysdan ochamiz. 46 UC o'zimiz balans turibdi, ham ortiqcha yana plyusga ham chiqib oldik. Почти 90 UC'miz bor balansimizda. 90 UC diyorum, uzr, 80, 80 balans ekan. To'xtanglar-da, hozir bitta qayta kirib chiqish kerak bunga. Баг bo'lib qoldi o'ldirib. Hech qaysi anavi ko'rinmay qoldi menda. Narsalar ko'rinmay qoldi manimcha. Internet qosgani shunday bo'lib qoldi. Keyslarga o'tib olamiz. Hozir bu yerdan o'zbekcha qilaylik ba. Hop, o'zbek. Endi boyagi keysga o'tamiz. Qani? Qani, fayzimiz bersin dedik. Давай, qani. Ya. Yana shunday bo'lyapti, jigarlar. Bismillah. Давай, mana shu DP tushsa edi, jigarlar, DP tushsin. UC tarqataman. Endi tushunsa bo'ladi bu, endi beradi endi. Chiqamiz endi. Qani. Deb boshqa keysga o'tamiz. 60 UC'miz bor, jigarlar. Уже 60 UC bor balansimizda. Счёт imizda 60 UC'miz. Давай, shuni ochamiz. Demak, shu дробаш kani berib yubor. Nima bunday bo'lyapti, jigarlar? Вообще, баг ni qaranglar. Tushayotgan narsani ham tushirib bermayapti, jigarlar. Bismillah, qayta ochaylik. Qani, buni qaranglar. Buni qaranglar. Nima bo'lyapti bu dropga, jigarlar? Ya, бля. To'xtanglar. Bitta. Qaytib poyezdga berib yuborish kerak. Bo'ldirib sal g'alatiroq qoldi manimcha. Hozir. Qaranglar, arzonroq, zo'r, doimiy berib turadigan keyslarni ochishga harakat qilamiz, jigarlar. Shu Dardain degan keysdan bitta ochib ko'raylik, keyin chiqaman. Bitta ochamiz shundan. Qanaqa keys bu? A, yo'q, yo'q. Chiq. Давай, bismillah. Shuni ber. E. Ya. Minus bermabdi muhimi. Lekin juda баг bo'lyapti, bo'ldiribdi. Qachon bunaqa баг chiqishga ulgurdi уже? Hozir. A, bo'ldi, keyin keraksiz narsa ekan bu. Ah, бля. Bo'lpasim oshib boryapti. Mana shu Tyler Durdenni qayta ochamiz. Deb deb deb. Давай, bismillah. Давай, давай. Nima ham deyapti bu, jigarlar? Voy, бля, Amirdan o'tib ketdimi, jigarlar? Amirdan o'tib ketdi, бля. Bitta ochaylik, bismillah. Oxirgi ochishimiz, keyin bu bitta bronza buqami bir bola degan keys bordi. Чё-то yaxshi narsa-da bu. Eh, бля. Чё-то баг-da juda. Чё за хуйня? Давай ko'ramiz endi. Anavi buqa degan keyslarni ochamizmi deyman. O'shalarni ko'pincha plyus berardi. Mana qora tuynuk zo'r. Oxirgi balansimizga shuni ochaylik. Нормальный narsalar bor. Bismillah. Давай, mana sumkachalardan, mana shu sumka tushib qolsin. Kaska. Ye. Bo'ldirib bag bo'lib qoldi, jigarlar. Nima qilishni bilmayapti odam. Nima qilamiz? Case kelibdi deb qaranglar, hozir ko'rsatamiz sizlarga. Bagni to'g'rilab ko'raylik. Bag bo'ladi cho'ti. 6000 so'm pul bor ekan. Bo'lmaydi u. Endi ochish kerak. Endi bronza buqa degan, bronzamidi bir bola buqa deganni ochamiz sразу. Buqa, buqa qani buqa? Buqa qayerdasan, buqa? Mana. Undan kattasiga sal pulimiz yetmay ekan, mayli, bismillah. Mana shu boshqachalardan tushib ber. Hop, hop. O, to'xtat! Блядь. Bismillah, qayta ochamiz. Minus emas ekan, u ozgina-yu. Ozginada juda. Qani, qani? Eh. Nima bu? Bitta bir minus, bir minus qilib boryapti har safar. Eh, nima bo'lyapti o'ldirib? Tushunmadim. Xuyna nima? Voy, бля, oldingisi ham zo'r edi undan. Mana bu ham yaxshi edi desam, ko'rinmayapti menga davomi, jigarlar. Balans qolmayapti. Cho'ta bag bo'ldi-da уже. Bag deb faqat minus beryapti endi. Pulim yetgandi boyagi. Mayli, Arkesdan ochib ko'raydim, jigarlar. Bismillah, qayta ochaylik. Arkes degani zo'rda. O'shani plyus ko'pincha berar ekan. Mana ko'rib qoldim bittasidan. Voy, bag bo'lyapti. Yomon bag bo'lyapti, jigarlar. Qatta bilan bo'lyapti bagni. Boya 90 UC edi, 50 UC ga qolib ketdik, jigarlar. Ya 69 debdi. Tik-tak degan case bu. O'shanda bitta ochaylik, katta risk qilaylik. To'g'risi, jigarlar, 69 ta ochib yuboray debdi. O'shanda men o'tgan safar ochganimda o'shandan 325 UC chiqarib olgandim. U sezon yangilanishidan oldin mana bo'ldirib yangilanish kelgan-ku hozir. Nimalar bo'lyapti? Nima qoldi? To'xtanglar, hozir to'g'rilab keyin videoni qayta yoqaman. Mana jigarlar, to'g'rilab oldik. Sal bagib qoldi bo'ldirib. Endi o'sha 69 talik, 69 talikdan ko'ra mana shulardan ochsam bo'lmaydimi, jigarlar? Shu birinchi damlamadan ochib ko'rsam. Yo'q, unga pul yetmaydi-yu. Yo'q, shart emas. Tik-tak degandan ochaman. Tik-tak qo'rqadi odam, bari 69 ta polniy pulimiz ketib qolishi mumkin. Odam qo'rqyapti shunisidan. Hop, kichik hafta ochamiz. Ishlar nima bo'ldi endi? Bagda juda bag bo'lyapti. Internet yaxshi ishlayapti ekan. Tezligini nima qilib ko'rgandim, ishlatib ko'rgandim, yaxshi deyapti. Lekin bu yoqdan qandaydir bag bo'lyapti. Bu kanalning o'zida. O'rtacha ochishga bismillah, давай. Shu AVP shulardan ber. AVMlardan ber, jigar. Iltimos, hammasiga ochdim balansimni. Voy, бля. Ya! Opana. Сука. Og'zimizga berib ketdi, jigarlar, og'zimizga berdi, og'zimizga quqillatib berdi. To'xtanglar. Bitta dona aldab yuboramiz, bo'ldiribdi. Agar minus bersa, keyin 5 dona tikib ko'ramiz. Deb aldab, shuni chiqib ketaman-da, endi omad ketdi. Shuni PUBG ga o'tib olamiz. PUBGdan keyin ochamiz кейсni. Qani, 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 qani. To'xtanglar, 21. Voy, mana oltin halokat ketmay ekan. Migomi, qaysi? Mana shuni ochaylik, ikkitali ochaman deymanda. 3 dona yetmagan, бля, mayli, bismillah. Ochaylik. Nima bu? Ne bag bo'lyapti? O, backpack. Хорош. Va o'tmaganda 153 talik tushadi. Ikkitalik ochamiz. Yo'q. Boya aytgan keysimni ochaman endi. 30 nechtadir adashmasam. 30 talik. Yetsa o'shani ochamiz. Ozgina yetmagan. Shu oltin halokatni ochamiz. Minus bersa juda minus beryapti. Boya 63 ta bo'lsa ham chiqarib olishimiz kerak edi. Obunachilarga tarqataydim. Endi mayli. Foydasi yo'q. Bundan chiqamiz. Bu yoqmadi. Boyagi 12 talisidan shuni keysdan qancha pulimiz bo'ladi? Voy, ozgina kam pulimiz keysda kam bo'lib qolgan. Bulkoyni 46 ta bo'lganda yetadimi mana shunga? 7 minglik keys ochamiz. 7 minglik yetadi. Hozir pastroqqa tushib ko'raylik. Bu minus beradi keys. 7 million ekan, bili 7 ming deb endi bosmoqchi edim, safirda bili. 7000 so'm keysli. Qani. Давай mana shuni ochib ko'ramiz. Manimcha minus endi bermasa kerak plyus. Ye. Voy, bala. Yomon ko'ti. Qaytib poisk beraylik, qotyapti. Voy, 69 talik bekor risk qildimda, ochmasligim kerak edi jigarlar. Sizlarga maslahat bermayman unaqa qilishdi, risk qilishdi. Ko'tib qoladi hammasi boyagidek. Ko'rdinglar, mani balansim почти 90 yo'singlar bor edi. Bir tavakkal qilib bitta ochgandim, og'zimga berib ketdi. Давай mana shu keysni ochamiz. Qani. Kichik hafta. Kichik hafta umuman hech narsa bermaydi, to'g'risi. Lekin minus berish ehtimoli kamroq bo'ladi-da. Voy billa. Hop. Boshqa keysga bitta o'taylik-da. Bitta narsa qilamizki. Eng arzon keyslar qani? 3000 so'm beramiz. Mana shulardan berib olsa 53 ming, 178 mingdan sразу chiqarib oladi. Nimasi ham vahima qilib chiqardi. Arzon ekan. 28. Star Trek bersa minus.